Azizlar, mana ko'chatlardan akamiz hozir Samarqandga ko'chat tayyorlayapman. Mana ko'chatni holatini bitta ko'rsataydim. Mana ko'chat tomirlari. Bular yerga ko'milib turibdi, hozir oldim. Bular mana har biri o'ziga yoziladi mana. Bu xirmoni, hop, Mers mana, Damskiyni qorasi, oqi, F1, Avatar mana. Xullas mana shunaqa qilib 2 donadan zakaz bergan. 16 ta, 18 ta bo'lib qoladi. 8 xil uzumimiz bor-da. Ular ko'chatni holati, ko'rinishi shunday bo'ladi mana azizlar. 30-40 sm hozirgi holat tomiri. Bu o'zi mana bu tepasi 0.5 metr bo'ladi mana unisi. Buni 2 kurtak, 3 kurtak qoldirib kesib tayyorlab beramiz, chunki yo'lga ham noqulay bo'lmasligi uchun. Keyin tomiri shabada emasligi uchun bunaqa salafan qoplarga upakovka qilib jo'natyapmiz. Butun voha bo'ylab, butun O'zbekiston bo'ylab hamma viloyatlarga dastavkalar bor, pochta orqali jo'natib beryapmiz. Ko'chatlar hozir ayni ekadigan vaqtda, shoshilinglar. Ko'chatlarning garantiyali sortlari mana o'ziga aralashmasligi uchun har biriga yozib-yozib beriladi. Salomat bo'linglar. Hammaga assalomu alaykum. Bugun 2025-yil 6-mart sanasida uzum ko'chatlarimizni mana voha bo'ylab jo'natyapmiz. O'zimizni maxsus salafan qoplariga upakovka qilib jo'natyapmiz. Bularni tomiri 2-3 kunda yetib borganligini hisobiga tomiri shabada yemasdan boradi. Adres, telefon nomerlarigacha hammasi mana Begovodga, bu Beshariq o'zimiz nima ekan, Samarqandga mana shunaqa qilib xullas ko'chatlarda pochta orqali jo'natib beryapmiz. Ko'proq bo'ladigan bo'lsa, misol mashina orqali ham jo'natib beramiz. Bu ozroqlarda pochta orqali jo'natamiz. Xavotirsiz ham yo'l kiralari ancha arzonga boradi bular. Mana ko'chatlarimiz tayyorlab bo'ldik. Ishonchli, garantiyalik sortlari ham va ko'chatlar, dastavkalar jo'natib berishlarimiz ham garantiyalik. Samarqandlik akamizga, Qo'qonga, Samarqandga, Andijon, Samarqand yana Xorazm, Xivaga mana ko'chat bular, 1 yoshli ko'chatlar assortiment qilib, chiroyli qilib jo'natib beryapmiz. Azizlar, telefon qilaverasizlar, 1 yoshli ko'chatlarimiz ham sotuvda bor. Jo'natib beramiz xudo xolasa. Mana shular kamida 10 tadan olgan mijozlarimiz hammasi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.